Qaranglar, 100 bilan kelyapti. Xurram polvon omadingni bersin. 1 kilo 200 ming so'mga. 4 kunlik Xudo rahmatli Ro'zmat brigadirni oti bilan. Xudo rahmatli Ro'zmat brigadirni boy tumori bilan. Tekilaman beringlar shunga. Ro'zmat aka yaxshi odam, ber. Duo qilasan. Xudo rahmatli Ro'zmat brigadirni oti bilan keldi. Halol. Mana bu yigitga ham halol, omadingni bersin. Vatkanlik mashhur polvonimiz Ergash akamiz, Ergash polvon o'g'li. Omadingni bersin Ergash akamizga ham rahmat. Bir vaqtlar zo'r ot chopgan. Islatbek polvon, Izzatbek polvon, Ergash polvon o'g'li, Jartepalik Xurshid Meliyevni Jiyran qashqasi bilan. Xurshid Meliyevni Jiyran qashqasi bilan. Omadingni bersin Ergash polvon o'g'li. Izzatilla polvonmi? Izzat polvon, katta polvon bu otangga o'xshab, aytang. Ergash aka tabrik. Oqqonariga ovqatla berdim. Elektropech 200 ming, uchinchisi shunda yaxlit 200 ming. Haydanglar. Elektropech 200 ming, uchinchi uloq yosh polvonlarga bitaylanglar. Yosh polvonlarimizdan o'rgansa mana chiqyapti. Rasul polvonni portali bilan Qashqadaryolik Nortoy polvon. Yetmishga bilarmisan? Nortoy polvon keldi. Mahmatqul Abdurasul polvonni oti bilan. Nortoy polvon. Uchala taka ham yerda. Harakat qilamiz polvonlar. Apparatchi akamiz sizga katta rahmat. To'y egalari nomidan. Videochi ukamiz sizga ming rahmat. Omadlaringni bersin, endi doim to'ylarda xizmatda bo'ling. Qani ko'tarildi mahkam bu. Temur polvonmi? Temur polvon. Qatag'an Temur polvon. Ana shunday chiroyli yigit kerak. Ko'tar, ko'tar o'nganingni. Ah. Ehtiyot, ehtiyot, ehtiyot bu, ehtiyot bu. Ushla, ushla, ushla. Qatag'an Temur polvon. Ispanzalik Suyun akamiz, Suyun bobomning oti bilan. Ispanzalik Suyun bobomning oti bilan. Ehtiyot ushanglar. Suyun bobomizning Toymart laqabli oti bilan. Toymart laqabli oti bilan. Qani ko'tarildi mahkam bu polvon. Chiroyli kelyapsan, hayda. Halol. O'ramas Shohrux polvon. O'ramas Shohrux polvon. Umid domlaning oqqushi bilan. Umid domlaning oqqushi bilan Sharif Qassob o'g'li. Sharif Qo'yjallob o'g'li. Shohrux polvon Umid domlaning oqqushi bilan, mashhur oqqush bilan. G'ayrat polvon shogirdi Shohrux polvon. Umid domlaning oqqushi bilan, mashhur oqqush bilan. Sharif Qassob tabrik. Sharif Qo'yjallob tabrik. Omadingni bersin, baraka top. Qo'ylarni arzon sot. Hay, baraka top. G'ayrat polvon shogirdi. Haydang. Nechta uloq? Ikkalasini ham tashlang. Haydanglar. 2 elektropech ustiga 200 ming. Haydang. Qahramonjonning ukasi O'ktamboyning jo'ralari nomidan 2 to'yni puli kelgan. Qahramonjonning ukasi O'ktamjonning jo'ralari nomidan 2 to'y puli kelgan. Rahmat sizlarga. Usmonzalik Suyun domlaning Toymar laqabli oti bilan. Temir polvon juda chiroyli keldi oldingi marralarda, baraka topsin. Yunus. Yunus polvon bergan ekan. Ha, yomon yiqildi. Berga aka. Yunus polvon. Yunus polvon berga aka. Ay, bitta solim bilan hech narsa bo'lmaydi. Dunyo bormi? Dunyo bormi kelgan? Yunus polvon ijtimoiy barbi ot kimniki? Kamolboyni oti bilan. Kamolboyni oti bilan bu nomard hayda. Shohrux hayda. Haloling bo'lsin Shohrux polvon. Baraka top. Bir tok pechka 200 ming so'mga Sharif qassobning o'g'li Shohrux polvon, G'ayrat polvon shogirdi. Omadingni bersin. Umid domlaning mashhur oqqushi bilan. Qani keldi, hayda, chiroyli kelyapsan. Bobosher polvon, haloling bo'lsin. Bobosher polvon bir elektropech usti 200 ming so'mga. Qashqadaryo chiroqchi Alijon akamizni oq bo'risi bilan. Alijon akamizni, Qashqadaryolik Alijon akamizni oq bo'risi bilan. Hoji Akbar polvon, Hojimurod polvon, Bobosher polvon. Bobosher polvon omadingni bersin, baraka top Bobosherjon. Mehmonimizga ham rahmat. Qani uchinchisi ham ko'tarildi. Hayda Xurram polvon. Xurram polvon mashhur chinor bilan haloling bo'lsin. Xurram polvon yurtimizning chempion polvoni. Bir elektropech 200 ming berasiz Xurram polvonga. Qahramon akamizni qo'shnilariga mingdan ming rahmat. Direktor bu, katta rahmat sizlarga. Bo'ltak bobomni chinori bilan, Bo'ltak bobomizni mashhur chinori bilan Xurram polvon. Bir elektropech 200 ming so'm berasiz. Baraka top Xurram polvon. Bo'ltak bobomizni oti bilan keldi, mashhur chinor bilan. Beshkapa Samadulla Hojiboy o'g'li Xurram polvon. Omadingni bersin. Hayda. Xurram Hoji polvon. Nechta gilam bor? Bersin, bersin. Gilammi? 2 gilam, usti 200 mingdan. 3-lovdan chap tomonga taylaysizlar. Haydanglar. 3 ta taylang. Umid nashanlik oti bir chap tomonga kelsin. Chaqmoqmi? Umid min sanoti chap tomonga kelsin. Haydanglar polvonlar. Tomoshabinlar iltimos, iltimos. Yo'ralar to'y oxirigacha yaxshi o'tsin, baraka topinglar. Hammalaringni xonadonlaringda mana shunday to'ylar bo'lsin. Baraka topinglar. Chekidan turib tomosha qilish ham xizmat. Mana shu yerda ochiq qo'yinglar iltimos. Aytinglar bu kishilar. Iltimos, mana nashanlik bolalarimiz iltimos qilyapti. Sog' salomat tinchgina o'tsin. Hammalaringdan iltimos. Bu qahramon jo'ramiz Omin og'da. Shuni iltimosda aytsangiz birga kutib qo'qlar aylanib yotibdi. Bilan Xurram polvon. Xurram Hoji polvon. Eshkapani chinori, haloling bo'lsin. Bir elektropech 200 ming so'm. O'ta bobomizning oti bilan. O'ta bobomizning mashhur chinori bilan. Xurram Hoji polvon. Bir gilam 200 ming bering. Polvonlar, Qahramon aka duo olib to'y qilyapti. Eldan duo olgan. Nima qilasan aylantirib? Boshidan aytdik, qilma dedikmi, qilmadi endi shu ishni. Noinsofchilik qilma. Hoj jilovno tarzang bilan Hoji Murod polvon halol. Halol. G'uslik Ne'mat rais bobomiz, G'uslik Ne'mat Bozorkomning mashhur tarzangi bilan Hoji Murod polvon, birgina 200 ming berasan, baraka top. Musulmon polvon, mashhur polvonimiz Musulmon polvon etak eshkapa. Ispanzalik Azimxon Eshon bobomizni oti bilan 200 ming so'mga halolladi. Ispanzalik mashhur otbozimiz Azimxon Eshon bobomizning Mustangi bilan omadingni bersin. Haydanglar polvonlar. 2 adyol usti 200 ming, uchinchisini 200 ming telefon. Haydanglar. Shoshmang, buni ham bo'lsin. Musulmonjon, mana shunday chiroyli tayyorlar, pastdagi polvonlarga aytib qo'yinglar. Aylantirish yo'q jo'ralar. Bu odam qattiq turib olgan. Umuman aylantirishga hojat yo'q, haq yo'q. 3ta tayyorlar. 2 adyol 200 ming, uchinchisi 200 ming. Haydanglar. 3 joyga alohida tayyorlaysizlar. Tomoshabinlar, iltimos. Qo'lda halol chopasizlar. Faxriddin doktor. Faxriddin doktor nomidan $100 tuvana keldi. Rahmat Faxriddin aka. Faxriddin Norov nomidan. Faxriddin Norov nomidan $100 tuvana keldi. Rahmat Faxriddin aka. Doktor bu ishlaringizga rivoj bersin. 2 adyol usti 200 ming. Mana ko'tarildi mahkam bu. Qo'y o'zi keladi. Halol. Ey, qimirlatma, ne baraka top. Halol. O'zi chiroyli kelyapti. Yetaklama. Sattor akamizning mashhur akulasi bilan. Sattor akamizning akulasi bilan. Omadingni bersa, adyol demo. Bir adyol 200 ming. Haloling bo'lsin. Shohrux polvon. Sattor akamiz navarasi. Ha. Somiddin akamiz o'g'li. Omadingni bersin, yosh polvonlar ko'paysin. Yurtimizda mana shunday to'ylar, tumanimizda mana shunday to'ylar bardavom bo'lsin. Polvonlarga Xudo insof, bilaklariga kuch-quvvat, tani joni sog' bo'lsin ilohim. Qani haydanglar polvonlar. Harakat qiling. Hayda, ikkinchisi ham ko'tarildi. Hayda polvon. Hayda polvon. Haloling bo'lsin. Rifat polvon uzun qishloq. Chempion polvon Rifat polvon. Bir adyol 200 ming Rifat polvonga solim berasiz. Uzun qishloqlik Turon polvonning oti bilan. Mashhur otboz Turon polvonning injektори bilan Rifat polvon bir adyol 200 ming so'mga. Omadingni bersin. Turon bo'la tabrik. Shunday. Orting sovutmaysizlar, taylab kelaveramiz. 200 ming. Haydanglar polvonlar. Haydang polvon. O'ynab kulib chopaver. Qahramon akani solimi Xudo xolasa kechgacha davom etadi. Kechgacha yetadi, hali avtomobil bor. Oxirida avtomobil Jiguli 06. 200 ming so'mlik solim. Abdurahim polvon. Ha, baraka top Abdurahimjon, haloling bo'lsin. Halol. Abdurahim polvon. Haqiqiy yerchi polvonimiz. Biron marta janjal qilmaydi, rasmi? Yaxshi bola bo'ldi. Otangga rahmat Abdurahim. Cheplik mashhur polvon Sayfulla polvonning oti bilan chempionmi? Super 5 qashqa. Beshqashqa.